Bu hayotda barcha o'ziga munosib ishni qilar ekan. Menga qilganlaringizni sizga ravo ko'rmadim, ammo ancha avval buni siz o'zingizga ravo ko'rgan ekansiz. Hatto ketgan joyingiz ham o'zingizga juda ham loyiq. Har narsada bir xayr bordir. Ketganingiz xayrli bo'lsin, joningiz sog' bo'lsin demayapman. Yuragingizdagi olov bilan uyqularingizdan uyg'oning. Qilgan ishlaringizdan uyaling, afsuslar ichida qovuriling. Ammo qo'lingizdan hech narsa kelmasin. Baxt uchun ochilgan ko'zlaringiz yoshlarga to'lsin. Oxir-oqibat to'ladi ham. Bir gap bor edi. Hech kimning qilgan ishi javobsiz qolmaydi. Bu gapning beradigan rohati o'zgacha. Xavotir olmang, men sizdan voz kechdim. Yuragimni kapalaklar qanotiga bog'lab, boshqa shaharlarga olib ketganimga ancha bo'ldi. Yaxshiyamki, hayotimni tark etibsiz. Siz ketdingiz-u, men o'zimga keldim.